İnsonparvarlik tamoyili amalda. So'nggi yillarda mamlakatimizda jazo muddatini o'tayotgan shaxslarning huquq va qonuniy manfaatlari doirasini yanada kengaytirish, bir qancha sharoitlar bilan ta'minlashga qaratilgan 3 ta qonun, 5 ta prezident qarori, 8 ta hukumat qarori va farmoyishlari, 14 ta boshqa normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Xususan ijtimoiy xavfi katta bo'lmagan hamda uncha og'ir bo'lmagan jinoyat sodir etgan shaxslarning saylash huquqi ham kafolatlangan. Yangi konstitutsiyani qabul qilish maqsadida o'tkazilayotgan referendumda jazoni ijro etish koloniyalaridagi mahkumlar ham ishtirok etadi. Shu kunlarda keng doirada olib borilayotgan targ'ibot tadbirlarining navbatdagisi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti 1-chi mintaqaviy hudud 14-chi sonli jazoni ijro etish koloniyasida tashkil etildi. Uchrashuv koloniya mutasaddilari, Olmaliq shahar yuridik xizmat ko'rsatish markazi vakillari va ijodkorlar tomonidan olib borildi. Dastlabki masala mahkumlarning huquqiy, xususan saylov va referendum borasidagi bilimlarini mustahkamlash bo'ldi. Yuridik xizmat ko'rsatish markazi bosh yuriskonsulti Matluba Ashurova tomonidan referendum ishtirokchisi uchun zaruriy bilimlar va konstitutsion o'zgarishlar xususida batafsil tushuntirishlar berildi. Jazo muddatini o'tayotgan mahkumlar o'rtasida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining qabul qilinayotganligi munosabat bilan ushbu referendumda 77 nafar mahkum Jinoyat kodeksining 14-chi moddasiga asosan uncha og'ir bo'lmagan va ijtimoiy xavf katta bo'lmagan jinoyatlar sodir etib, ozodlikdan mahrum etishga hukm qilingan shaxslar ushbu referendumda qatnashish huquqiga ega. Koloniyada barcha shart-sharoitlar yaratilgan, maxsus xonalar tayyorlangan bo'lib, referendumga oid devoriy ro'znomalar, targ'ibot materiallari, tibbiy punkt tashkillashtirilgan. Mahkumlar o'z huquqlarini bemalol amalga oshirish uchun qulay shart-sharoitlar yaratilgan. Ta'kidlash kerakki, mamlakatimizda insonparvarlik tamoyili har bir yo'nalishda amal qiladi. Xususan Ichki ishlar vazirligi tizimidagi jazoni ijro etish muassasalarida mahkumlarning huquqiy holati belgilangan bo'lib, ularning huquq va erkinliklariga rioya etish, shani va qadr-qimmatini hurmat qilishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar ta'minlangan.